Assalomu alaykum hurmatli ota-onalar. Hammalaringizga ma'lum, hozir davlatimizda juda katta yangiliklar bo'lyapti, juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Bundan oldin xabaringizlar bo'lgan bo'lsa, o'sha turli ijtimoiy ko'makka muhtoj, ijtimoiy holatlari og'ir bo'lgan xalq bilan yuzma-yuz uyma-uy yurib, har bitta xonadonga kirib, suhbatlar o'tkazilib, o'sha nima muammolar qiynayotgan bo'lsa, shu muammolar bo'yicha ancha suhbatlar o'tkazganmiz. Balki ichilarda yaqinda o'sha nimaga kelib, uylariga kelib, hali bu narsadan xabar bo'lmayotganlar ham bo'lishi mumkin. Mana o'sha yurt boshimiz tarafidan juda katta yangi o'zgarishlar bo'lyapti. Hozir Abror Muxtor domlamiz ozgina shu diniy vaziyat haqida suhbat qiladilar. Undan keyin kimi o'zini shaxsiy qanaqadir muammo qiynayotgan bo'lsa, bizga murojaat qilsanglar, familiyangiz bilan o'sha muammoingizni yozib olib, iloji boricha shuni shu bugun hal bo'ladigan bo'lsa, shu bugun hal qilishlikka. Agar viloyat darajasida bo'lsa, viloyatga olib chiqib, respublika darajasida hal bo'ladigan bo'lsa, respublika darajasida bu shu muammolarni hal qilishlikka harakat qilamiz. Domla, o'zingizni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ala alihi va ashabihi va mawala. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun sizlar bilan yuzma-yuz ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi majlisimizni dunyoda barchamizga foydamizga hujjat, qiyomat kunida ham bu suhbatdan manfaat olib ajr, barakot va darajatlar qo'lga kiritishimizni nasib qilsin. Siz bilan biz musulmonlar har doim o'zimizga yuklatilgan vazifalarga mas'ulmiz. Hayotimiz, taqdir, qazo, boshimizdan o'tgan har qanday hodisalar yo bizga imtihon, darajat uchun yoki nimadir ishimizga kafforat uchun bo'ladi. Musulmon odam hech qachon hech narsada yutqazmaydi. Endi oraylarda o'sha hozir bugungi kundagi vaziyat, ya'ni ijtimoiy ko'makka muhtoj ba'zi odamlarning boshiga ba'zi musibatlar kelganu, hayotda integrallashish, ya'ni hayotga aralashib ketish masalasida biroz qiyinchilik bo'layotgan bo'lishi kuzatilyapti. Ko'p joylarga borib bu masalalarni o'rganyapmiz. Alhamdulillahi robbil alamin, imkoniyat bor ekan, qo'limizdan kelganicha musulmon birodarlarimizga, yaqin do'stlarimizga ya'ni qanday yordam berilyapti, to'siqlar yo'qmi, korrupsiya aralashmayaptimi, ko'p joylarda buni qo'ldan kelgancha harakati qilinyapti. Demak, musulmon odam o'zini oldida nima manfaatli ish bo'lsa amalga oshirishligi kerak. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ahris ila ma yanfa'uk deganlar. Senga foydali narsaga haris bo'lgin deganlar. Haris, foydali narsani tashab ketish joiz emas. Bir joydan o'tib ketyapsizlar, bir o'lim tik yo'q, qo'yi yoki bir tuyani o'lgani yotganda payg'ambar alayhissalom buni terisini shilib foydalansanglar bo'lmaydimi deganlar. O'lim tik o'zi. Isrof qilish yaxshi emas. Foydani ko'rsa musulmon odam tashab ketmasligi kerak. Endi mana shu jihatda biz İslam Sivilizasyon Merkezi, ben şu merkezde faaliyet yürütemem. Yani hakimiyet, halk bilen münasebetleri de uşa şahsi manfaatlar arlaşma yaptı mı? Devlet siyasetiyle doğru yönde şu bulu yaptı mı? Bundan taşkarı bizni yana bir Müslüman, Müslüman'a nasihati sıfatı da imkaniyetten faydalanıp bazı suhbatlarını amalga oshiryapmiz. Vazifa o'laroq qiyomat kunida shu suhbatlarimizni foydamizga hujjat bo'lishini umid qilamiz. Va aytamizki, hech qachon biz qarshimizda turgan odamni hech qachon kamsitmaymiz. Nimaga? Chunki biz o'zimiz ham bilmaymiz oqibatimiz nima bo'lishini. Lekin islom dini, shariat asoslari borasida bizga hujjat Qur'on, sunnat, salaf ummatning fahmi. Qur'on, sunnat, salaf ummatning fahmidan e'tiqod shakllangan. U e'tiqod yangi tushunchalar bilan hech qachon boyitilmaydi. Qiyomatgacha Qur'on, sunnat va salafning fahmi bilan e'tiqod shakllanadi. O'sha shakllangan e'tiqodga amal qilamiz biz. Endi, va alaykum assalom. Endi kimda kim bir oyatga yangitdan ma'no aytsa,
vaqidaga tegishli. Bir halol harom masalasiga ochiq oydin yangitdan bir tushuncha kiritadigan bo'lsa, eng kamida ahli bid'at bo'ladi, ahli sunnadan chiqadi. Agar halolni harom, haromni halol deydigan bo'lsa, dindan ham chiqib ketadi. Shuning uchun tariximizda bo'lgan mavjud hodisa voqealardan o'rnak ibrat olib, masalan, sizlarning ichingizlarda men bilmayman hozir qaysi anaqada holatda ko'p biz duchor bo'layotganimiz masalan Hizb-i Tahrir jamoasini faoliyati. Hizb-i Tahrir jamoasining faoliyati asli diniy faoliyat emas, siyosiy faoliyat. Oldilarga bir siyosatni maqsad qilib qo'yishgan, bu siyosatni amalga oshirish uchun dindan foydalanishgan. Buni o'sha jamoaga mansub bo'lgan birodarlarimiz bilan gaplashganimizda 99%ini dindan xabari yo'qligi buni isboti. Dindan xabari yo'q. Fikriy tushunchalar bor, islom nizomini o'qigan, shaxsiyatini o'qigan va shu bilan shakllangan unda tushuncha. Bu tushuncha salaf ummatning tushunchasiga muvofiq kelmagani uchun uni ahli bid'at deyilgan. Lekin ularga qilingan munosabatni masalan men musulmon shaxs sifatida to'g'ri baholamayman. Nimaga? Fikriy dunyo qarashda shariatga zid bo'lgan masalalarni tazyiq bilan to'g'rilab bo'lmaydi. Fikriy dunyo qarashni fikriy dunyo qarash bilan to'g'rilanadi. Men har doim buni e'lon qilib aytdim hamma joyda. Abror Muxtor Ali shaxsiy tushunchalari hech kimga kerak emas. Lekin kim Qur'on oyatlari bilan, hadis dalolatlari bilan, salafning fahmi bilan Hizb-i Tahrir jamoasini yo'lini haqligini isbotlasa hozir ergashaman. Hozir turib ergashaman. Men siz bilan birgaman deyman. Nima muammo bo'lsa yoningizda turaman deyman. Lekin samimiylikni bu darajada oldingizga qo'yayotgan inson sizdan ham samimiylikni talab qiladi. Siz ham samimiy bo'ling. Qur'on, hadis, salaf ummatning fahmi bilan Hizb-i Tahrir jamoasini botil aqida, botil ahli bid'at ekanligini isbotlab bera olaman. Endi siz ham to'xtang, deyapman hamma joyda. Hali shu kungacha mana bular guvoh. Jonli muloqotlarda aytayapman. Hali birortasi ro'baro'yimizga chiqib, Hizb-i Tahrirni haq ekanligini isbotlayman degan samimiy da'voni qo'ygani yo'q, qo'ya olmaydi ham. Nimaga? Chunki dinni ular o'zlarining shaxsiy tushunchasi bilan shakllantirib olgan. Asl din bilan emas, asl dinning asli bilan emas. Shuning uchun bu mavzu nima uchun aytyapmiz? Biz o'zi mavzu ijtimoiy ko'makka muhtojlar bilan suhbatlashish. Lekin tajriba o'laroq hayotingizda ba'zi birodarlarimiz 15 yil, ba'zilari 20 yil mahkumiyatni ko'rib keldi, ba'zilar shunaqa muammolarning ichida yurdi. Lekin qarshingizga bir ilmiy mujodala, bahs ro'baro kelgan paytida aqidangiz, e'tiqodingiz, men shaxsan buni to'g'ri bilaman deb yurishligingiz qiyomat kuni sizni qutqarmaydi. Qiyomat kuni sizni qutqarmaydi. Nimaga? Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim va ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula." Assalomu alaykum. Ya'ni biz deydi Alloh taolo, bir elchini sizlarga yuborib, sizlar tushunadigan, aqlinglar qabul qiladigan darajada dalilni ro'baro'yingizga keltirmasdan sizlarni azoblamaymiz deydi Alloh taolo. Men bu birodarlik vazifamni amalga oshirish uchun bu suhbatni, bu mavzusini ochyapman. Bu hujjat, bu majlis behuda majlis emas. Shu yerda o'tirgan hamma birodarlar bilan endi qiyomat kunida hujjatlashamiz. Men yetkazdim deyman. O'qigan, bilgan, shariatga muvofiq fikrlarimni yetkazdim. Abrorni gapi emas bu. Qur'onning da'vati, sunnatning da'vati, salaf ummatning fahmi da'vati. Endi ham kimda kim, mening fikrimcha Hizb-i Tahrir to'g'ri desa, men bariman u odamdan, qiyomat kuni o'zi javob beradi endi. Chunki dunyoda bunga mujodalaga, bahsga, ya'ni mujodala deganda ilmiy bahsga yaramayapti. Ilmiy bahs uchun dalilni keltira olmayapti. Shaxsiy mantig'ini din deb olyapti. Bu o'ziga zarar bermayapti.
Menge hem zarar veri yaptı. Ben Müslüman mı? Beni farzandım ki zarar veri yaptı. Farzandım Müslüman. Bütün cemiyetteki Müslüman halka zarar veri yaptı. Bu halk Müslüman. Bu halkını, Müslümanlarını içi de özünün şahsi çünçesinden din yasab olgan adamını kadında cezalengen. Ben bugünkü günde hem onlar cezalanmış gereği demeyim ben. Bugünkü günde bu bradarlarına eti yapmayın ki bol deyim ben. Yordamda şeylik birbirimizde. Ne kılamız ihtilaf kılıp? Kayak kaçıp oramız. Bu düşüncelerini bizge taşıya etken adamlarını fakt delillerim var. Siyanizm teşkilatı taşıya yaptı bu fikirlerle. İslam davası bilen düşmenge hizmet kılı yaptı bunun içindeki adamlar. Özü bilmeydi. Yine kayıtı beyteme. 99% adam Kur'an sünnetini bilmeydi hizb-i tahrimen degen adamlar. Sal insaf kılay 98% bilmeydi. 2% biledi. 2%'dan 1% tabakı buldu. Çünkü biledi o. Hakikatte kurdu. Karşıma karşı oturup biz. Ben kançası gibi. Ben Andijon'da şuna kadar usulünü okuyken, şeriatını biledigen, hadisini düşünedigen adamlar bilen oturup yaplaştım. Usul bu içi. %100. Natoru düşünüp kalken bitti metinini. Uşa natoru düşünce bunu hayatı ki tasar edip etken. Doğru düşünse özü için manfaatli, faydalı faydalanadı. Şunun için biraderler maksadımız özü birbirimizin derdimizi eşitiş. Nima muammolar var? Biz nima yordam kıla olamız? Kolumuzda yordam bola turup Müslümanını taşlap koyuştuk, Müslümanını hulkumaz. Müslüman, Müslümanını nimesi? Biraderi onu taşlap koymaydı de geldiler. Taşlap koymaydı onu. Bu bizde imkaniyet kaldır. Bütün başlı siyaset bu imkaniyetini veri yaptı. Yani bu nimet bu. Bundan doğru manada faydalanış gerek. Sabataş kılıp bu buriyetken hadiseden özünü siyasi kararlarına faydalanış Müslümanlık hulkumaz. Müslümanlık hulkumaz. Ben sana şahsi manfaatim yok. Bırak kişinin tanımıyım ben şutta. Doğru mu? Tanışmıyorsun mu? Hiç kimden tanışmazsın. Doğru mu? Bu gaplarını yapırışlar ne mi maksadım vardı ise ben mas'uliyetim mi, zimmemdeki, Allah'ın huzurudaki mas'uliyetimi yetkazıyım ben. Braderlerimiz hem şu. Şimdi hazır inşallah bu sohbetten keyin yakka yakka kim bir muamması olsa hazır durup aytadı inşallah muammağı hala aytkenimiz deyik. Hazır yeçiliş gereği olsa hazır yeçiler. Hazır. Eğer hazır bu mese bunu yazıp alınadı, kanuni esasda inşallah yeçiledi. Eğer yeçilmese Respublika derecesine çıkadı bu muammalar. Ve yeçiş için hareket kılmadı. Sal keç geldiyiz de. Sal keç geldiyiz çünkü. Az gün sabır kızız eytemiz. Siz kız bu tahrı bu içe kamar gelsin. Hadramın doğru de bilez. Şeriyetten de mi oku gelsin? Dedi bunu keyin yapacağım bu yüzden bir gelip oturuyor. Mom momdan ya onu yaplaşalım. Ya sizde kayıtçı takip sorumu yapma. Ben sizge hazır bula, siz kemesizden aldım bula bula az günde yaplaştık. Ben eti yapmayın ki bu sohbetini resmi dairesi yok. Ben siz bula bugün kuruş yapmam mı? Hazır sizge saval vergen savalımge eğer cevap vermeseyiz kıyamette kanaka cevap veresiz. Kıyamette imanınız var doğru mu? Allah'ın huzuruna barasız. Allah'ın huzuruna bargen peytiyizde kanday cevap veresiz degen savalını koyu yapmam mı? Eğer yok işte Bizana nafaqat tilimizdan, barchamizdan aynen siz bilan gaplashgani kelganmiz. Bizni men masalan meni orzuim sizga o'xshagan odamni topib gaplash. Nimaga? Jamiyatning ichida virusni oxirigacha to'xtatmasak virus tugamaydi. Yana hozir mana maska taqib yuribmiz, ijtimoiy masofani saqlayapmiz. Nimaga? Orada virus bor. O'sha virus tugamaguncha bu kasallik, bu karantin, bu muammo tugamaydi. Moddiy muammolar hal bo'ladi. Sizni hozir moddiy muammoingizni inshaalloh hal qilamiz. Nima moddiy muammoingiz bor? Uni yozamiz. Sizni moddiy muammoingizni vaqf tomonidan, hokimiyat tomonidan
Nima uyingiz masalasida inshaalloh hal qilamiz. Lekin bizning birinchi muammoimiz bu emas. Birodarimsiz siz meni. Siz gapimni yaxshilab quloq soling. U tashab o'tib ketaverish, sakrab o'tib ketaverish muammoning yechimi emas. Biz iymon keltirganmiz, musulmonmiz. Qur'on, sunnat, salafni fahmi bizning aqidamiz bu. Bu muammo, bu kasallik yechilmaguncha qolgan sizning 16 yillik hayotingizning muammosi yechilmaydi. Sizning atrofingizda yana shu muammoni bu ummatga zarar beradi. Sizni tamomiy 16 yil faoliyatsiz qilib qo'ygan dushman ertaga sizning farzandingizni, sizning atrofingizdagi odamni yana faoliyatsiz qiladi. Sizga farqi yo'qdir, menga farqi bor. Sizning o'g'lingizni tashvishi, taqdiri menga kerak. Bu ummatga belgilagan. Bizni chi? Biz ham ishlab keldik. Yo, hozir o'sha mavzuga, o'sha mavzuda gaplashgani keldik. 9:30 telefon qilishdi, mana shu yerga borgan. Tamam. Birodarlar, ya'ni bu kishining ham borligi hammamizga ibrat, bir ma'noda shar'iy asosdan har doim Hizb ut-Tahrir jamoasi qochadi. Doim hech qachon o'zini haq ekanligini insonlar oldida isbotlay olmaydi. Orqadan zimdan ish qilishadi. Hozir sizga imkoniyat beryapman men. Haq bo'lsangiz, men hali aytdim. Hizb ut-Tahrirni hozir haqligini isbotlasangiz, shunda o'rnimdan turaman, oldingizga o'taman. Men bu bilan birgaman, men hizbman de. Azoman yozib qo'yinglar deyman. Isbotlang. Siz isbotlang ergashay deyapman. Siz uni qila olmaysiz. Nimaga? Sizda hali Qur'ondan ma'lumot, shariatdan ma'lumot yo'q. Siz shaxsiy tushunchangiz bilan din yasab olgansiz. Bo'ldi, siz bilan suhbatlashish kerak emasdir balki. Sizning muammolaringiz haqida alohida gaplasharmiz, lekin mavzu mana shu. Birodarlar, Kufr jamoasi islom dushmanlari shunga o'xshagan yosh qaynagan, ixlosi bor musulmon yigitlarni yoshlik paytida isrof qilishlik uchun, mana bu ahvolga tushirish uchun tashalgan. 20 yil hayotini isrof qildi, islom ummatiga yarim chaqalik foyda keltirgani yo'q. Hozir ham foyda keltirmayapti, bundan keyin ham zararda davom etadi. Buni bilishimiz kerak. Biz bu muammoni yechmaguncha, bu muammoga to'g'ri musulmon sifatida qaramagunimizcha bizni iqtisodiy muammolarimiz, ijtimoiy muammolarimiz hal bo'lgani bizga foyda bermaydi. Chunki ichimizda hali virus bor. Yana bitta narsani aytayman. Shaxsiy tushuncha din bo'lmaydi. Shuni yaxshi bilib olinglar, bu sitata bu. Shaxsiy tushuncha din bo'lmaydi. Shaxsiy tushuncha Qur'on bilan, sunnat bilan, salafni fahmi bilan quvvatlansa din deyiladi. Bir kishining shaxsiy tushunchasi bo'lishi tabiiy. Masalan, bu akamizni Hizb ut-Tahrir jamoasi haq deyishligi shaxsiy tushunchasi. Shaxsiy fikri. Men aytamanki, bo'ldi aka, sizning shaxsiy fikringiz, sizni hech kim nimaga qaytding, nimaga san bunaqasan demaydi. Chunki biz demokratik jamiyatni asoslari bor joyda yashayapmiz. Bir odam hozir men dahriyman desa, shaxsiy tushunchasi uni. Dahriy odam shaxsiy tushuncha bilan yashayapti. Bir odam baqaga sig'inaman deyapti, yashayversin. Shaxsiy tushuncha. Lekin ana shu baqaga sanam sig'inishing kerak desa, aytamanki, to'xta deyman. Endi bu faoliyatga o'tyapti. O'zining shaxsiy tushunchasi bilan qolgani yo'q u. U menga targ'ib qilyapti u fikrni. Atrofiga targ'ib qilyapti. Bu jamiyatga zarar beradi. Uni to'xta deyman. Endi sen buni o'sha baqaga sig'inishlikni Qur'on sunnat bilan isbotlashing kerak deyman. O'zining tushunchasi bilan gapirsa, aytamanki, bu seni tushunchang. Sahobalar bunday tushunmagan. Tobiyinlar bunday tushunmagan deyman. O'shaning uchun bu masalani bu vaziyatni to'g'ri tushunishinglar uchun takror aytayapman. Alloh taolo o'zi bunaqa majlislarni tasodifan bo'ldirmaydi. Tavfiqiy bu. Allohning tavfiqi bilan bo'lyapti. Mana ko'rishdik. Hujjatni yetkazdim. Qolganlarda shu shariatga ko'ra, o'zining shaxsiy fikriga ko'ra, mana shu yo'lim to'g'rimi degan savoli bor odam bo'lsa, avval shuni beringlar. Sizlarga kafolat beramiz, sizlarning bu ochiq oydin suhbatingizlarga hech kim tazyiq, ta'qib qilmaydi. Fikrini to'g'rilab olish kerak. Abu Hanifa aytadilarki, va in shakka va in waqafa kafara deydilar. Aqidada shubhali fikrlar bilan yurgan odam uni
to'g'rilab olmasa va kechiktirsa, menga kerak emas desa kofir bo'ladi. Chunki aqida xavfli. Aqidani to'g'ri shakllantirish kerak oldi. Alloh biladi, Allohni aytgani bo'ladi. Ha, qadarda shu, lekin qadar ikki xil bo'ladi. Bittasiga javobgar emassiz. Samolyotga chiqdingiz, samolyot portlab ketdi. Siz javob bermaysiz. Lekin ikkinchisiga javob berasiz. Nima? Siz shariatni bilmasdan turib faoliyat qilyapsiz. Shariatdan gapiryapsiz. Tabobatni o'rganmasdan turib, uyingizda o'g'lingizni operatsiya qilyapsiz. O'ldirib qo'ydingiz, na'uzubillah. Javob berasiz bunga. Qadar bu qadarda o'ldi bu, to'g'ri, lekin bunga javobgar qadar bu. Mana bu yo'l haq deb faoliyat qilyapsiz. Xato bo'lsa javob berasiz, niyat bilan qutulmaysiz. Umumiy mavzu shu, inshaalloh hozir akamiz shoshilayotgan masalaga ham o'tamiz. Bu akamizga o'xshagan fikriy ma'noda bizning gapimizdan nima xulosalar, takliflar, savollar bo'lsa 5 minut vaqtimiz shunga ajratamiz. Kimda nima savol bor? Anaqa, maskani chuqur gapiraveringa, yaxshi eshitilmayapti menga. Jamiyat degan tushmadim. Jamiyatning ta'rifi lug'atda bir katta ijtimoiy bir makonda alohida bir qonun asosida yashashlikka aytiladi. Islomda shunday. Islomda shunday. Jamiyat deganda, bu o'zi asli İslom'un istilohiy fiqhi ma'lumotlarga aloqasi yo'q buni. Jamiyat lug'at e'tiboridan. Jamiyat bir jamoani, ya'ni shaxslarni, ya'ni jamoasidan, fardlaridan yig'ilgan qonun asosida bir-birlarining haqlari, erkinliklarini rioya qilib yashaydigan jamiyatga aytiladi. Bu istilohiy siyosiy istiloh bu. Buni masalan hech bitta kitobda shar'iy asoslarda, fiqhi aqidaviy asoslarda jamiyatning ta'rifi nima deb savol bermaydi. Jamiyatning ta'rifi nima degan savolni siyosiy mavzularda beriladi. Chunki siyosat boshqaruv. Jamiyatga qarab, masalan, mahalla oiladan boshlaydi. Oila bir jamiyat. Oiladan tashkil topgan mahalla bir jamiyat. Mahallalardan tashkil topgan shahar, ya'ni jumhuriyat butun boshli davlat jamiyat hisoblanadi. Buni islomda shunaqa savol yo'q, unaqa savol yo'q islomning asoslarida. Yo, men gapim tushunmadi shekilli. Jamiyatning ta'rifi islomning fiqhi, aqidasi mavzusida yo'q. Bu jamiyat siyosiy boshqaruvga tegishli. Masalan, jamiyatni aholishunoslik faniga ham aloqasi bor. Aholishunoslik degan fan bor, bilasiz? Demografiya. Demografiyada jamiyatni o'rganish institutlari bor. Unda 4 ta unsur bo'ladi. Jamiyatni o'rganish unsuri 4 ta. Bittasi tug'ilish, ikkinchisi o'lish, uchinchisi nikoh, 4-tinchisi ajrashish. Bu 4 ta narsa jamiyatni umumiy xulosasiga qistos, mezon hisoblanadi. O'rganishga kifoya qiladi. Ha, ya'ni o'sha mana shu jamiyatni kelajagiga qayoqqa qarab ketyapti aholishunoslikda. Tushundingizmi? Masalan, bu aholidan 1 yilda qancha odam tug'ilyapti? Qancha odam o'lyapti? Kvota qancha ajratiladi bunga? 1 yilda qancha nikoh bo'lyapti-yu, qancha ajrashish bo'lyapti? Bu bilan jamiyatni ta'rifi so'rayapsiz-ku siz. Jamiyatni aholishunoslik ta'rifini o'rganadigan fan bu. Shariatda nima degan gap desangiz, bu gapni diniy tushuncha bilan siyosatdan foydalanishga o'xshab qoladi. Bizga u kerak emas. Jamiyatga real qarashimiz kerak. Real hisob-kitob bilan qarashimiz kerak. Bo'ldi. Shariatda nima deydi? Shariat, oilaga ta'rif beradi. Oilaga. Halol nikoh bilan yashaydigan oila. Halol nikohdan
paydo bo'lgan farzand, misol uchun. Al-valadu lil firosh. Bola to'shakka nisbat beriladi. Oilani ta'rifi. Shu oilalarni boshqa oilalar bilan munosabatlariga ta'rif beradi. Nima deydi Alloh taolo? La darara va la dirar deydi. Sen bir jamiyatda yashayapsanmi? O'zingga ham zarar keltirma, boshqaga ham zarar evaziga zarar berma. Oilani qonun asosidagi yashashligi. Lekin jamiyatni ta'rifi deganda bu siyosiy qarash. Unga ham masalan gaplashib suhbatlashaveramiz. Siyosiy ta'rif u. Har bir jamoatni o'zini ta'rifi bor. Qonun asosida yashayotgan jamiyat. Biz musulmon nima qilishimiz kerak? Har qanday jamiyatda e'tiqodimizga, dinimizga muvofiq bo'lgan qonunlardan foydalanib yashashimiz kerak. Chunki Alloh taolo nima dedi? La yukallifullohu nafsan illa usaha dedi. Sizga siz ko'tara olmaydigan yukni yuklamaydi dedi. Ko'tara olmaydigan yukni yuklamaydi. Masalan, sizdan hozir Ramazon oyini ro'zasini fatvosini hech kim so'ramaydi. Nimaga? Sizga yuklatilmagan u. Uni kim aytadi? Muftiy fatvo qiladi. Fiqhda kitobda bor. Muftiy fatvo aytadi, o'sha kundan nima bo'ladi? Ramazonni ro'zasi tutiladi. Shaxsan siz o'zingiz bir oyni ko'rdingiz. Ramazonni oyini ko'rdingiz. Guvohlik berdingiz, qoziyot aytdiki, sizning guvohligingiz yetarli emas dedi. Farazan, olmadi, qabul qilmadi. Nima qiladi? Sizning gapingiz bilan ro'za tutilmaydi. Siz boshqaga aytishga haqqingiz bo'lmaydi. Nimaga? Jamiyatni ixtilof qilmaslik uchun. Fiqh kitoblarida hammasida yozilgan bu. Muftiy aytadiki, yo'q, bugun emas deydi, ertadan ro'za deydi, lekin siz o'zingiz ro'za tutasiz. Nimaga oyi ko'rgansiz? Keyingi savol yo'q. Yana nima savol? Xo'p, bo'lmasa jamiyatdagi moddiy ya'ni ijtimoiy muammolar to'g'risida hammaga oldida aytaveraman desanglar, turib bitta-bittadan aytaveringlar. Bo'lmasa kelib, bu yerda yozdirib. Agar hammani ichida ayta olmaydigan muammo bo'lsa, o'zi bizga murojaat qilsanglar ham bo'ladi. Bo'ladi. Sizdan boshlaydi aka, siz shoshib turibsiz. Nima muammoingiz bor? Menga oddiy bo'lmaydi, hech narsa yo'q menda. Men ayolim uyda yashayman. Qotti bo'yog'i, otam bizga qotti bo'yog'idan yo'lni chiqarib ketgan. Qanday kelib chiqdir agar kecha ministr ma'lumotlari uchun muammolar gaplashdi. Uni to'g'risi gapirsam, hali protsent yig'ib beradigan uy bormi? Protsent to'lab borasizmi? Boshqa nima kerak emas, aka, o'zim. Hozir sizning uyingiz yo'q, ha? Bor, yashab turgan uyim bor, ayolim uzr, birmin. Yo'q, o'g'lim bor. Aga propiskaga chiqdi. Hozir shu anaqada, shu Shahon Tohir. Siz chiqqaningizda siz Shahon Tohir chaqirib shu muammolarni oldi, to'g'rimi? Ularni ijtimoiylashuv asli Shahon Tohir. Bular bizda yashab turgani uchun bizda profilaktik hisoblaydi, chustkoy nimasi turadi. Ha, ijtimoiylashuv muammolari o'sha bit shaharda qolaman degan. Propiskaga shaharda qoldilar, shu yerda yashayman dedingiz, to'g'rimi? Shu yerda saqlamiz, ish chiqaramiz. Xuddi o'sha muammoni Shahon Tohirga borib berasiz, shu hokimiyatga. Yo yo, to'xtang, hozir to'xtang. Sizni yozib olaylik. Bizning muammoimiz uy kerak-a sizga. Endi menga protsent deyapsiz, menga u. Yashigan uy kerak, sababi bu kishining o'g'li hozir 22 kelib, shu o'ylanishi kerak. Shu uy muammo bor. Shu uy uy kerak, keyin ozgina bayat moddiy yordam berishdi-ku, 1 million uchun ishlar olmadi. Domla bu kishini siz anaqasini yozib oling, familiyalarini, telefonlarini ana vaqf anaqasidan imkoniyati bo'lganda telefonlashtirasiz akasi bular bilan. Keyin uy masalasi ijtimoiylashuv deyaptilar, o'sha o'zingiz joyingizda deyapti, lekin biz hozir biz bilan gaplashyapsiz, familiyangizni yozdirasiz, otingizni, haqingizda albatta bu muammoni ko'taramiz. Faqat bir narsa sizdan iltimos, ya'ni sizdan yordamlashing. Sizdan yordamlashing bizga. Qanaqa ma'noda shu harakat qiling, balki sizga hokimiyat anaqa berar, yer berar, balki sizga qurilish materiallari berar. Misol uchun hali buni chiqib anaqa qilamiz. Bu yerda nazarimda ayolning uyi 8 yil ko'r. Biroq xursand bo'ladi, chunki moddiy yordam bo'lsa agar, moddiy yordam berilsa, o'zim bilan qila olmayman. Keyin uni bayt shu kelishadigan odam chaqirsa, bilan gaplashamiz. 8 yil yeringiz bor. Ayolingiz nomida. Farzand nechta? Farzand 3 ta. Eng og'ir bo'lmagan, o'ylanmishdi. 16 ga yetmagani bormi? Yo'q, 16 ga yetgani yo'q. 22 yoshda, o'ylanishga,
Ha, işleyipti de. İş bilen tamirlash kerak emas sizga. Endi iş bilen qanday tamirlash kerak? Agar tuzro o'yinli ish bo'lsa, men boraman. Uni ham yozdirib qo'ying demoqchiman. Uni ham yozdirib qo'yavering. 1.5 million pul. Men hozir havoda chiqib turib bu narsa qilib yozdim. Endi 1 million chiqardim 3 oy bo'ldi. Endi 1 yil kelib yashasam, vabshe u. Qisqasi kam bu. Tamam. İnşallah o hal bo'ladi. Men deganim, mana bu ham bitta muammoda. Agar yaxshi masalan 3 millionli, 4 millionli ish chiqib qolsa, ishlayman, deng, hozir imkoniyat. Sibirlar ish bo'lsa-da, ya'ni go'sh. Uni ham. Uni ham yozib qo'ydik. Chegarachi bo'lib ishlaganmi sibirga qarashdi. Bir sut ishlari ustiga davlida, shu paytda narxni ko'taradi, oddiysi-ku. Uni ham 20 ming bo'ldi. O'zi ma'lumotingiz qanaqa? Ha? Ma'lumotingiz. Oliy ma'lumot. Diplomlaringiz bor? Diplomlar bor. Pedagogik institutda o'qiyapman. O'shalarni dokumentini to'g'rilang aka. Murojaat qiling o'sha ishlaydigan joyingizga. Agar sizni ishga topshirsangiz, yo'lingizda korrupsion to'siq bo'lsa, sirasi hal qilamiz. Hech kim sizdan pora so'ramaydi. Mutaxassismisiz? Siz o'zingiz sohangiz bo'yicha oliy ma'lumotlik bo'yicha jamiyatga foydaliroq ish uchun harakat qiling. Uni yechimi bor, muammo yo'q. Masalan, bu yoza olmasdan keyin bir saqlasangiz, sizlar o'zingizlarga ma'lumotlar bir narsa kelishamiz-da, lekin. Bo'ldi, vaqtimiz sal yo'qroqda, mana shu imkoniyat edi. O'zi bir narsa bo'ldi, men o'ylayotganki, muammoingiz desa, qabilsa kechadan bo'lmaydi. Sizlar o'zingizga ko'rsatishingiz, to'g'ri bo'lib ketgan bo'ldi, men aytib bo'lmaydi, chiqamiz. Ya bu qamoqxonada ham bunaqa narsa yo'q ketdi, qaytib. Hozir. Hozir. Kim bo'lsa. Hozir. Nima narsa bilamiz? Hozir bora hozir. Biz majlisimiz ilmiy bo'lsin, qiyomat kunida eshak uchun yeb turib ketgan majlis bo'lmasin deb oyat hadis gapirdik. Buni siz anaqa qilmang. Hozir chiqasiz, umringizni ham bar bekor o'tkazasiz. Qayerga borasiz? Yurasiz, aylanasiz, bo'ldi, tamam. O'shaning uchun jon aka suhbatni sabotaj qilmang. Bu suhbatdan biz savob umid qilgan odammiz. Menga shaxsiy manfaat yo'q. Hamma hayotimizni bir chekka surib biz ham kelyapmiz-da. Ya'ni hurmat qilish kerak bir-birimizga. Hurmat bor. Salomat bo'ling. Yana kimda savol bor? Jiddiy muammolar yo'q bo'lsa, jiddiy muammoingiz yo'q bo'lsa ketsa. Ketaveradi, muammo yo'q. Siz mumkin, muammosi bor odam qolaversin. Bemalol gaplashib. Sizda yo'qmi savol anaqa? Muammo? Aka, Allohga marat, sekin yuraverasiz. Yana kimda savol? Men o'zimizga kelib aytdim. Bo'ladi. Assalomu alaykum. Nasibsiz. Az yine hizmet yönünde ben çıkan iyi oldu. Selamun aleyküm.